Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'rtada hech nima yo'q edi. Na boylik, na mehr-muhabbat. Hatto enangni shunqadam deb hammasiga sabab chiqilishgan. Enangni oxirgi marta ko'rganimda seni ko'tarib yig'lab ketayotgandi. Bir ahvolda qadam tashlaydi. Ko'zlari ko'kargan, yuzi tirnalgan. Menga salom ham bermadi. Ishonasanmi? 3 kundan so'ng o'z-o'zidan o'lib qoldi. Eshitishimcha, qoq tush payti ekan. Eshik derazani yopib, qora parda tutib, siniq oynani qorong'u uydagi palos ustiga qo'yibdi-da, enkayib soch taraveribdi, taraveribdi. O'ligini ko'rganlar kamida bir sutka soch taragan deyishadi. Sochlari yulinib-yulinib oyna ustida yotganmish. O'zi esa xuddi namozdagiday sajda qilib jon berganmish. Astag'firulloh deyish kerak qizgina. Bularning bari mullalarning qarg'ishiga borib taqaladi. Ish qilib, seni Xudoim o'z panohida asrasin. Qarg'ish ozmuncha odamni qon qaqshatdimi? Otamni pichoqlab o'ldirgan deb eshitganman. Sizningcha kim o'ldirgan bo'lishi mumkin? Qotil topilmagan. Begona odam o'ldirmagani ona. Qotil uning jo'ralari orasida. Ha, jo'rabozlik shu darajaga yetganki, axiri bir kasr chiqqan. Militsiya ur-sur qilib ulfatlarini qamoqqa tiqadi. Aybdor topilmaydi. Innan keyin ulfatlar balodan qutulganlarini yuvish uchun bazmu jamshid uyushtiradilar. Mol, qo'y, echki, tovuq go'shti turganda it so'yib yedilar. Zax kamerada o'tirib maza qochdi deganmi? Bizga ma'lum emas. Ko'p o'tmay hammalari quturib bo'lishadi. Sen tog'alaringning qo'lida qolgansan. Ko'nglingga olma kuya, tog'anglar ham yaxshi odamlar emasdi. Ba'zilar maqtaydi, lekin men ishonmayman. Yaxshi bo'lsa, nega seni mol-mulksiz boqib olishga rozi bo'lishmadi? Darrov pulning janjalini boshlashdi. Otangning qolgan qutgan narsalarini o'zlashtirib olishga qasd qildilar. Oqibati nima? Yana o'lim. Jahl ustida ichib olishib, mashinada avariyaga uchradi ikkoviyam. O'sha kunlari tog'alaringning xotinlari seni burda-burda qilib tashlashga rozi edi. Yaxshiyam bular seni asrab oldilar. Shuning uchun aytaman-da, Zeybi, rahmat ayt. Mana katta qildi, erga beryapti. Kuyov notanish bo'lsa, to'ydan keyin tanishib olasan. Eng muhimi, mullaning qarg'ishi sendan nari ketsin. Ilohim nari ketsin. Kampir Zeybi gulga tikilib qoldi. Nim qorong'ida ko'zlari mushuknikida yonib ketdi. Qiz ko'rpani mahkam quchoqlab olgani uchun xuddi yalmog'iz oldida qo'rquvdan dir-dir titrab o'tirganday edi. O'sha mulla hozirgacha tirik. Dedi kampir. Qayerdadir yolg'iz yashaydi. Bechora nima qilsin? Endi umrbod uylana olmaydi. Otang ham shu darajada shafqatsizlik qiladimi? Mulla yigitni hayvon o'rnida bichish. Eh, zo'ravonliklari qanday qimmatga tushishini bilganlarida edi. Yigit bechora odamlarning ko'ziga tik qaray olmay, uzoq-uzoqlarga bosh olib ketgan. Nega uni tirik deyapsiz? Qiziqishi ortdi Zeybi gulning. Shuncha yildan buyon, balki allaqachon o'lib ketgandir. Yigitlik nomusiga chidolmay o'zini o'ldirgandir. Yo'q, uning iymoni kuchli edi. Dinga kirgan, Xudoni tanigan odam o'zini o'ldirmaydi. O'z qishlog'ining qabristonida mozori bo'lishini xohlaydigan mulla edi. Kampir bashorat ko'ylarday takrorladi. O'tirik, topish aslida qiyin ish emas. Oilasi yo'q, eskichadan xabari bor. 50 yoshlardagi erkakni axtarish kerak. Men axtarmoqchi emasman, dedi Zeybi gul. Senga axtar deganim yo'q. Xotinlar Zeybi kuyovga darrov ko'ndi deganda, enangni eslab, shularni gapirib berish ko'nglimga keldi. Enang hech qachon ko'nmasdi. Nimaga ko'nmasdi? Shunday yashashga, ertaga keladigan kuyovingga o'xshash odam bilan turmush qurishga. Tushunmadim, momo. Men ko'nmasligim kerakmidi? Sen noto'g'ri ish qila olmading.
Oilangga tekkan qarg'ish shuning uchun seni chetlab o'tar. Men folchi emasman. Baxtli bo'lib ketishingga umid qilaman. Bir narsa aytsam cho'chimaysanmi qizim? Zebigul sekin o'girilib yotdi. Kampirga ko'z qadab o'tirish azob edi. Bardosh ham yetmasdi. Yo'q, degan zaif tovush chiqdi qizdan. Senga qarasam, ko'zimga nuqul gör ko'rinadi. Ochiq gör. Qo'rqma, u meniki shekilli. Qulog'imga chaqaloq yig'isi eshitilganday tuyulyapti. Unisi ham men bo'lsam kerak. Bir vaqtlar chaqaloq edim. O'lganimdan keyin ham chaqaloqday yotaman-da. Oraga jimlik cho'kdi. Biroq tabiat hamon bezovta edi. Og'irligiga inson aqli bovar qilmaydigan darajada quchoqqa sig'mas ona sayyora abadiy samo qo'ynida yana biroz aylansa tong yotadi. Bu tong Zebigulga nikoh to'yini, nikoh to'yi bilan birga qo'rqinchga qorilgan yangi hayot olib keladi. Mavhum kelajak eshigi ochiladi va qiz uning tumanli bag'riga singib ketadi. Momo chaqirdi Zebigul boshini xiyol bo'lib. Meni qarg'ish urmasligi uchun nima qilishim kerak? Og'ir ish bor. Bajara olarmikansan? Hammasi yolg'on bo'lib chiqishi uchun eng og'ir gunoh ishga ham tayyorman, dedi bo'lajak kelinchak. Hammasi yolg'on bo'lib chiqsa deysanmi? So'radi kampir. Ota-enamning o'limining sabablari, ularni qarg'ish urgani, avlod ajdodimizni mullalar la'natlagani, hammasi, dedi Zebigul. Yolg'on bo'lsa qaniydi momo? Ularning bari bo'lgan voqealarda aylanay. Qanday qilib o'tgan ishni orqaga qaytarasan? Hech chorasi yo'qmi? Og'ir ish bor, bajarasanmi dedingiz-ku? Seni qarg'ish urmasligining bir yo'li bor. Vaqtni orqaga qaytarish hech kimning qo'lidan kelmaydi dedim. Ha, faqat seni saqlash mumkin. Avlodlaringni ham. Qanday yo'li? Ayting momo. Kampir tamshani, aytar gapini birpas o'ylab oldi. So'ng boshini chayqadi. Qo'y, seni bu yo'lga boshlab baloga qolmayin tag'in. Sizligingizni birovga aytsam tilim kesilsin. Qasam ichma. Qasam yomon. Undan ko'ra quloq sol. Shu bugun qochib ketib, Bahodirxon mullani topasan. Qayerdan bo'lsa ham topasan. Bir umr ovqatini pishirib, oyog'ini yuvib, uyini supurib, kirchirini chayib yashaysan. Qayerdan topaman? Bilmayman, dedi kampir. Men folbin ham, sehrgar ham emasman. Hayotimda ko'rgan kechirganlarimdan xulosamni gapiryapman. To'mullaning ajali oxirigacha yetguncha xizmatini qilsang, sendan rozi bo'lib o'ladi. Keyin tengingni topib, turmush qurib, umringni oxirigacha tinch, baxtli, xotirjam yashaysan. Birovni norozi qilmagan odam baxtsizlikka uchramaydi. Yashash joyini bilmasam, yarim kechasi dalada sandiroqlab yuramanmi? Boshqa chorasi yo'qmi, momojon? Yoki ertaga uzatilib ketasan-da, 6-7 yilni o'tkazib bolangni unga berasan. Nega bolamni beraman? Kuyovingning oti nima? Ahmar. Ahmardan bola ko'rsang, dastyor bo'lib qolganida mullani topib xizmatiga topshirasan. Mulla sening bolangdan rozi rizo bo'lsa, qarg'ishning qora kuyasi yuvilibgina ketadi. Zebigul indamay qoldi. Nima qarorga kelding? So'radi kampir. O'ylayapman, javob berdi Zebigul. Bu gap Zebigulning kampirga aytgan so'nggi gapi edi. To'y o'tgach, chindan ham momo vafot etdi. Biroq u beg'ubor chaqaloqqa sirayam o'xshamadi. Iyagi turtib chiqqan, ko'z kosalari o'pirilib tushgan, qoq suyak vujud o'lim yetgach, yanada qartayib qolgandi. Kuyov navkarlar soat 11 da kelishdi. Mashinalarning raqamlari qo'shni viloyatniki edi. Mehmonlar o'zaro shivirlashib, olisdagi toqqa qarab-qarab qo'yishdi. Toqning ortidan bu yerlarga kelib qolishganiga o'zlari ham ishonmayotgandek edi. Ichkari xonada 3 sinfdosh qiz Zebigulga tikilib o'tirardi. Ular kelinchakni uzatib ketguncha dugonalik qilishga rozilik bildirishgan. Uchovi ham otasi bo'sh bayov oilalardan edi. Qolgan sinfdosh qizlar oila boshliqlari va maktab ma'muriyatining taqiqidan qo'rqib, qorasini ham ko'rsatishmagandi.
kuyov navkarlar qandaydir och nigoh bilan qizlarni axtara boshlashdi. Ular to'ylarda kelinchakning orqasidan kelguvchi dugonalariga xiralik qilishga o'rganib qolganlardan edi. Darvoqa, faqat kelinni olib ketishga keldik desa birov ishonmasdi. Dugonalarning og'zida esa duv-duv gap. Zebigul qanday qilib xalitdan oilaning bekasi, bir erning xotini, kelgusi yil esa bir bolaning onasi bo'larkan. Sinfdosh qizlarning otalari xuddi qo'shmachi haqida gapirayotganday g'ijinishardi. Hech kim indamaydi deb shu yoshda ham erga berib yuboradimi? Bunaqalarga qarshi qonun bor. Jiddiy olsa erga berganni qamab yuboradi. Eng yomoni, qizlarni buzadi bunaqa erta erk ko'rganlar. Nikoh o'qish uchun keksa bir mullani chaqirishdi. Zebigul barcha qizlar mulla oldida umrlarida bir marta nikoh o'qilayotgandagina hayajonga tushishini his etdi va beixtiyor yana oshiq mulla haqida o'yladi. Men hali yana bir mulla qarshisida sust bosib o'tiraman, xayolidan o'tkazdi u. O'sha inamni sevib qolgan odam bo'ladi. Qarg'ishini qaytarib oladi. Qaytarib olmaguncha o'tiraveraman. Mulla roziligini so'radi. Kuyovdan so'ng Zebigul eshitilar eshitilmas ha dedi. Kuyov ikkisi bitta kosadan suv ichishdi. Fotiha tortildi. Shundan so'ng paranjiga o'ralgan qizni yangalar yetaklab chiqishdi. Ota o'rnida tog'ani quchdi. Tog'aning xotini o'pib xayrlashdi. Qishloq ahli Zebiguldan ko'z uzmadi. Yig'laydimi, yo'qmi deb yaqinroq surildi. Quloqlar ding bo'ldi. Kelinchakning ko'ngli buzilib, ko'zlari g'ilt-g'ilt yoshga to'ldi. Shuncha erkak, xotin xalaj uni qurbonlikka berib, tomosha qilib turgan burungi zamon xaloyig'ini eslatdi. Hech kim chehrasini ochmadi. Zebigul qayg'u bilan uzatildi.